Bilan Roxus. Bugungi videoda biz mer ishlarini qilaveramiz. Birinchi o'rinda albatta o'zimizni agatimizni chopamiz. Hop, hech kim yo'q. Ko'chada. Opa, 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 opa. Bugun hosillar nimagadir ko'p do'stlar. O'tgan galgi videoda ham aytdim. Agarda sizlar 15 ta like bersam, mana shu Minecraftni tortishni o'rgatib qo'yaman sizlarga. Atigi 15 ta like qiyinmi? Xo'sh. Bo'ldi. Endi bularni joyiga qo'yish kerak. Hop. Mana shu yerdan tulpon qo'yaveraman. Hop, endi bu o'tgan galgi haligi bunker. Hop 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 hop. Buni ham o'tgan safar qo'ydim. Hoppa. Bo'ldi. Salom ijrochi. Salom, seni mer chaqirayotgandi. Mer? Nima sababdan? Borsang ko'rasan, bitta odam kelibdi. Kim bo'lishi mumkin? Jo'xoni qishlog'iga Ronaldo, Messi. Salom. Tezda kir. Hop. Bu kim? Mbappe? Ha, mama Mbappe. Aniqmi? Ha, aniq. Rostdan? Ha. Bizni qishloqqa Mbappe. Bitim yo'q, garaj. Birinchi ben. Mbappe! Salom ber. Nima ish qilish kerak? Ana shu Mbappega bitta o'y qurish kerak. Ha, bo'ldi bitta o'yin. Manda sizga Mbappe. Hamma jihozlar manda bor. Ha, hop, tez qurib bering. Tez zudlikdan. Ha. Faqat bitta narsa bor. Pul berasiz menga. Pul bilan bitta rasmga tusha olaman. O'tiring mana shu yerga. Bo'ldi. Adasi Mbappe, Mbappe bilan ko'rishdi. Bo'lishi mumkin emas. Bu yerdagi sandiqdan olsam bo'ladi. Mbappe, Mbappe. Jahon chempionatisi ham bor unda. Hop, yarmini olib turay. Ha, mayli, hammasini olavergan yaxshi. Mbappe kelgan, Mbappe. Hop. Komment yozishingiz mumkin, Mbappe ko'rmaganmisan deb. O'zingiz ham ko'rmagansiz. Hamma narsa inventarda. Hop, kilkam qayda ekan? Go'sht olay. Och qoldim. Oh, qo'ysam ham bo'lar ekan. Bittasini do'stlar, Mbappe, Mbappe. Xo'p, o'za bitta bo'sh joy bor-da, shu yerga ham qo'yaveramiz Mbappeni mana. Ye. Bu yerga qaramasam kerak. Unda Mbappeni o'yini boshladi. Mana shundoq bo'lsa, xo'p. Eshikka. Xo'p. Shundoq bo'ladi. Kattaroq uy qursam yaxshi bo'lardi lekin. Realmi Barsami do'stlar? Barsachilar komment yozadi, realchilar like bosadi. Xo'sh. Jo'xon qishlog'iga narsalar keluvdi, Ronaldolar. Biz qishloqqa bo'lsa Mbappe. Mbappe. O'z ko'zlarimga ishonmayapman. Yana tushum bo'lsa ya do'stlar. Oppa. Do'stlar, stop qilarmikin debman. Anaqa narsalar ham kam ekan. Mbappe uchun. Qolmaydi-ku. Unda buni bitkazib bo'lib sizlarga videoni yoqarman. Mbappe. Mbappe. Hey Mbappe. Ha. Nima gap? Bu uyg'ur bo'lib sizlarga videoni yoqaman. Mana do'stlar, nihoyatda Mbappeni ham o'yini qurib bo'ldik. Mana chiroyli chiqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Hamma narsaga like so'rayapman, to'g'ri. Bo'lmish bilat. Bekzod aka bilat. Mbappe. Seni o'yin bitdi, yur. Ber hozir. O'yin, chalak paqqa. Yuri, yuri. To'xta, ag'da emas, bag'da, yuri, bor. Mashina. Ha, mana shu. Ko'rib chiqing. Yaxshimi? Hozir. Unda hamma narsangizni tayyorlab oling, menga endi undan beramasizmi? Ha, esimga tushdimi? Bu senda rasmni tushir. Rostdan videodan keyin rasmga tushamiz. Unda mana shu yerga qo'ying. Unda men sizga qishloq ko'rsataman. Eshik ochiq turaysiz, hech kim kirmadi. Bizda qishloqda o'g'rilar yo'q. Xo'p, bu mob spawner. Qani ko'p kerakchi? Moblar tug'iladi. Xullas, qilich yaxshirog'idan o'linsa, mana shu yerdan o'ldirardi u. O'zim mer qiynatgan. O'tdi, yuri, yuri. Xullas, B do'kon. Mana do'kon. Bni ichida narsalar bor, lekin oxirigacha qo'yilmagan. Yangi kelgan B. Bu bo'lsa bunker. Bag'da eshik. Ye, jetilar. Nima qilsizlar? Qarama. Uyatsizlar. Tushaverasiz pastga ko'rmoqchi bo'lsangiz. Xullas, mana videoni buzdik-ku, xo'rom. Hozir tushib olaman shular. Va ha, xudoga shukr. Xullas, jazirama issiq bo'lganda, quyosh charaqlab turganda, men mana shu yerga bitta joy qurganman. Mazza qilib o'tiraverasiz. Xohlagan paytingiz. Ha, jetilar ham chiqishi bilan ekan-ku. Qo'chini Mbappe keldi. Yur. Xo'p, seni o'yi qaysingda? Xo'p, oxirida ko'rsataman. Bu yerga ijara to'lasiz. Uy soliq ijarasini. Xo'p, bu yerda ro'yi beskalat. Narsalar kerak qolishi mumkin. Kiring. Mana. Yuring. Mana uyim. Mana shu yer. Mana shu. Ichiga kirishingiz mumkin. Yuring. Yaxshi ekan seni ham uying. Ha, yaxshi. Bunga ancha pul ketgan. Mana taxtalarga ketgan. Ichidagi hamma narsa to'xta. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Roxus bo'ldi bugungi videoda biza Mbappe keldi qishlog'imizga. Mbappe mana bu sizlarni qarami. Mana qorovayim o'zimni. Hammaga xayr, sizlar bilan Roxus va Mbappe.